Ettik. Assalomu alaykum, hurmatli Facebook do'stlar. Assalomu alaykum, muhtaram rahbarlar. Kirib kelayotgan ertangi, mana 8 dekabr konstitutsiya kuni bilan hammani tabriklayman avvalambor. Hurmatli do'stlar, bugun mana yana xalqning murojaati bilan chiqishga majbur bo'ldim. Sababi Alisher Navoiy va mana shu Bevozor massivida gazning yo'qligi va ayrim Do'stlik tumanida bir joyda baland bir joyda past bo'lib mana shunaqa aholining noroziligi kelib chiqayotganligi sababli shu olishga majbur bo'ldim. Mana kechga soat 5 dan o'tganda, ya'ni 6 ga yaqin Bevozor massivi postkai orqasidagi o'tgan safar ham olganman bu ayollarni muammolarni. Hozir endi ularni iddaosi bo'yicha shu o'tgan safar ularni chiqargan internetga chiqargan o'zlarini muammosini aytganligi uchun gazini o'chirib tashlagan degan gap so'zlar tarqab ketgan ekan. Endi kim biladi, endi u rostmi qanchalik yolg'on bilmayman, lekin xalqning norozichiligi juda ko'payib ketgan. Haqiqatdan borsam gaz yo'q. Endi to'g'ri tushuninglar, hurmatli do'stlar, o'ylab ko'ring, uyingiz bor, joyingiz bor, lekin siz qalin usti boshdasiz. O'zbekiston gazga boy yurt deb hisoblaganimiz bilan, lekin gaz yo'q bo'lib, faqat svetning kuchi bilan uyni isitishni o'zi iloji yo'q, buni yaxshi bilasizlar. Shunday joylarda ko'rdim, prezidentimizning namunali uylarida, namunali uyda o'tin pechka ishlatibdi. Endi ular majbur, sababi shu o'sha oilalarda yosh chaqaloq bolalari bor ekan, ayrimlarda nogironi borlar, ayrimlarda keksa otaxonlar bor ekan. Achinarli ahvol, to'g'ri. Men mutasaddi rahbarlardan iltimos qilib qolardim, ana shu gaz ta'minot rahbari yangi almashibdi. Endi bilmadim, endi shuni hokim bobomiz lozim topgan ekan. Mayli, lozim topgan odami, faqat shu xalqqa bir xil me'yorda berishni o'rganish kerak edi. Ana shu orqasida xalqning noroziligi juda ko'payib ketmoqda. Shuning uchun men iltimos qilardim, bu narsani yomonlikka yo'ymasdan xalqni to'g'riligini va xalqni qiynalayotganini to'g'ri qabul qilib, mana shu muammoni yechimini to'g'ri topadi degan umiddamanda. Chunki men o'zim ham bir necha bor murojaat qildim. Mana o'zim ham Alisher Navoiy mahallasida turaman, gaz yo'q. Endi men 1-2 borudim, Zohid aka sizni boradigan gazingiz oxirgi tochka deb menga bahona qilib qo'ya qolishdi. Aslida bilsam, juda ko'p joylarda, mana qaysi mahalla nomi nima edi, mana shu aynan 2-chi sektor rahbarining mahallasida, sanoatchilar mahallasida, keyin o'tgan safar u yerda chiqaruvdim, nomi ham esimda chiqib ketdi. Mana shu uy masalalari bo'yicha nogironlar yashayotganda, o'sha barak uylarda, xullas u yerda umuman gaz yo'qmish. Mana shu aholi noroziligi hokimiyatga borsa, hokimiyatdagilar bor, qayerga borsang bor deganmish. Mana shuning orqasidan omma oldida mana shu chiqishlar bo'lib ketyapti. Mana shu narsani bor, qayerga borsang bor degan gaplarni qilgandan ko'ra, o'sha hokimiyat vakillari, shu hokimiyat vakillari nabarot birgalikda yurib, mana shu muammolarni hal qilsa bo'lar degan umiddaman. Lekin juda noto'g'ri gaplar bo'pti. Endi men mana shu yuqori turuvchi rahbarlardan iltimos qilardim, bunchalik xalqni qiynalayotganiga yarasiga tuz sepish kerak emas. Mana hozir men ayrim narsaga bostirishga harakat qildim, bunday qilmanglar deb. Hozir xalq shunday holatgacha kelyaptiki, muhtaram prezidentimiz keladi degan, yaqinda keladi degan gap bormish. Endi men o'zim eshitganim yo'q, bular aytyapti. Shu mana shu M39 yo'nalishini yopamiz, agar bizga gaz bermasa, mana shunday qiynaversa, bizning noroziligimiz ko'payib ketaversa, mana shunga majbur bo'lamiz deyapti. Lekin men tushuntirdim ularga, bunday qilmanglar, yuqorida to'g'ri tushunuvchi rahbarlar bor, bu darajagacha bormanglar deb tushuntirdim. Endi qo'limdan kelgancha men ham xalqning vakiliman, mana shu xalqning ichida yuradigan blogerman. Men o'sha xalqning fikrini olib sizlarga yetkazuvchi odamman. Men boshqa hech kim emasman. Hatto noto'g'ri narsaga yo'l tutmasangizlaringizni iltimos qilardim. Ayrimlar pul bergan, galo berilgan, balo bittar deb
unaqa narsalar menga kerak emas. Men boshida ham aytganman, bundan keyin ham aytaman. Menga umuman pul degan narsa kerak emas. Xudoga shukr, mana kichkina bo'lsa ham, qambag'al bo'lsa ham, choyxonam bor. Endi u ham ishlamayapti mana. Kunim o'tyapti. Mana shu ayolim bilan bozorda shu bu narsada tirishchilik qilamiz. Lekin xalqdan pul olmayman. Mana shu xalqning manfaatlari yo'lida men har narsaga tayyorman. Faqat xalqim, elim yaxshi bo'lsa bo'ldi. Muhtaram prezidentimiz men mana shu chiqayotgan murojaatimni to'g'ri qabul qilib, o'sha elimizga yordam berishlarda, mana shu qiyinchiliklarda bartaraf qilishda, lekin mana shu kungacha bunday holat bo'lmagandi. Mana shu xalqning aytishi bo'yicha yoppasiga buyul juda qattiq bo'ldi, ham kun sovuq keldi. Biz mana Jizzax viloyati bilan bog'lanyapmiz. Gaz normalna boryapti sizlarda, mumkin emas gaz bo'lmasligi deydi. Qanday qilib do'stgacha kelayotgan gaz yo'q bo'lib qolyapti. Qayerga ketyapti o'sha gaz? Men chiqmagan tashkilotim, chiqmagan, gaplashmagan odamlarni qolman. Hammasi bir xil. Mana Baxtiyor aka deydik, yuqorida men taniyman u kishini, to'g'risi. Ya'ni shu odamni ishdan bo'shatib yubordi. Men o'sha men kichkinaligimda bilaman, o'sha odam o'sha gaz bo'yicha ishlarida shu demak, mana shu o'zining sohasi bo'yicha eng mukammal deydimi? Shunaqa mutaxassisda mana shu gaz bosimini bir xil ushlab turar. Biron marta bunaqa janjal hech eshitmagan ekanmiz do'stlikni manada. Endi kelasalar hokim bo'lamiz, endi bilmadim, endi o'zlariga shunday ep bilib bo'shatgan ekan bir narsani o'ylagandim. Lekin xalqni qiynab qo'ydi mana shuning orqasidan. Endi bitta o'zini haqman deb hokim bo'lsa ham, hamma narsani ko'rsataman deb xalqni qiynash shart emas edi. Xalq uchun sal jon kuyish kerak hokim bo'l degan odam. Xalqni oldiga borish kerak. Men necha murojaat qilgan bo'lsam, biron bir marta borgan yo'q, aksincha. Mana shu masalada ozgina sal yondashishlaringizni iltimos qilib ko'rardim. Shu hokim bo'lganidan ham mana shu narsani iltimos qilib qolardim. Rahmat, e'tibor uchun.